Fazla ağzım var yaptı mı? Ha, kere yaptı. Munisa Han Roziyeva degan profil. Assalomu alaykum. Aleyküm selam, rahmatullahi ve barakatuh. Ustaz, yaxshi misiz? Elhamdülillah. Siz bilan gaplashishga yetkizdi. Salomat bo'ling. Men bir fiqhiy kitob o'qigandim va bir jumlaga tushunmayotgandim, ustoz. Xo'p. Bu kitob tarikat haqida ekan, shuni o'qisam bo'ladimi? Xo'p, o'qing-chi. Latifa haqida, beshalar latifada ismni zotni aytib bo'lib, keyin nafiy isbot qilinadi. Ya'ni yuqoridagi hissiyotni yo'qotmagan holda la so'zini latifa qalbdan ikki qosh orasidagi latifa-i sultonga cho'zib kelasiz. Shunda la so'zi latifa qalbdan boshlanib, yo'l-yo'lakay latifa-i sirni ham bosib o'tadi. Keyin ilaha so'zini ikki qosh orasidan boshlab, latifa-i ruhgacha cho'zib kelasiz. Shunda ilaha so'zi yo'l-yo'lakay latifa-i xanfi ham bosib o'tgan bo'ladi. So'ngra illalloh so'zi latifa-i ruhdan latifa-i axfoga zarb bilan tashlanadi. Shu tariqa beshala latifa ham ishlatiladi. Xo'p, tasavvufdagi zikr tartibi to'g'risidagi jumlani o'qiyapsiz. Latifalardek latoiflar deyiladi. Insonda qalb, ruh, aql, fuot, nafs degan latifalar, latoiflar bor. Ba'zi joylarni agar farq qilgan bo'lsa, lekin shunaqa. Bular endi tasavvuf ahlini tajribalari hisoblanadi. Aslida hadis shariflarda, Qur'on oyatlarida, sahobalarda, salaflarda bunga o'xshagan hodisalar yo'q. Keyinchalik ulamolar buni tajriba o'laroq qilishgan, shogirdlariga o'rgatishgan. O'sha la ilaha illalloh, masalan, qalbga qarab turib la ilaha illalloh deb kallani qimirlatib shunaqa qilib aytishni aytishadi. Bu endi ustozdan zikr halqalarida o'rganiladigan narsa. Kitobdan o'qib turib o'rganib mana shunaqa ekan deb ketishlikka ko'pchilik ya'ni ulamolar tavsiya qilmaydi. Tasavvuf zikr virdlarini ustozni o'zidan o'rganish kerak. Endi u siz o'qiyotgan kitob fiqhiy kitob emas, tasavvuf kitobi. Nafi isbot la ilahani nafi deyiladi, illallohni isbot deyiladi. O'sha zikrlarni aytilyapti. Latoiflar deyiladi. 5 ta latoif bor, o'sha latoiflarga zikrlarni qilish masalasidir. Ba'zi ulamolar tanqid ham qiladi buni, lekin tasavvuf ulamolari buni tajribaviy ish deyishadi. Tilla ba'zida tanglayiga qotirib aytish, ko'zni yumib zikr qilish, ochib zikr qilish, jahriy zikr bor, maxfiy zikr qilish. Bular aytganimizdek tajribalar. Bu tajribalarni ustozlarning o'zlaridan yuzma-yuz olish kerak. O'shanda samarasi bo'ladi. Kitobdan o'qib qilinsa, unaqa dalili yo'q. Kitobdan o'qigan odam o'zi tushungan narsaga ergashib ketib qoladi va bunda muhim samaraga, maqsadga erisha olmay qolishi mumkin. Shuning uchun oddiy zikrlarni qilib yurish kerak. Mabodo tariqatdan ustozga qo'l berilsa, ustozdan shu ta'limni o'rganmoqchi bo'lsa, o'shanda bular tafsiloti bilan o'rgatiladi. Tushunarlimi? Ha, tushunarli. Rahmat. Salomat bo'ling. Sog'